Где там Левандовский? Удар! Гол! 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 Gol! Zo'r bo'ldi-ku. 2-0! Молодец! Какая разница, что было в прошлом Молодец. сезоне? Важно, что происходит здесь и сейчас. Потрясающий в форме и в кондиции, да просто потрясающий Роберт Левандовский. Отличная подача. Привет, ВРД. Можно на право, хотел я сказать. Hamma narsa tinchlikmi? Ham sog'inib ketdim. Ko'rib ketsam mayli. Mayli. Bir yaxshi tansiq taom olib, zo'r bozorlik qilib, birga borib ko'rib kelamiz. Ularni ham yoshligi katta bo'lib qoldi. Sani ham sog'inib o'tirishgandir, qachon keladi deb. Duolarini olish kerak, onasi duolarini olib qolish kerak. Baraka toping. Hecham yo'q demaysiz. Qachon so'rasam. Nega yo'q deyman? Har narsani javobi bor, onasi. Ertaga qizlarimni bo'yi yetib uzatsam, ha deganda kelavermasa, qandoqchi deyman, onasi. Bilasan-ku qizlarimni qanaqa yaxshi ko'rishimni. To'g'ri, adasi. Kunni kech qilma, nima qilib o'tiribsan? Bor, bolalarni tayinla. Bor, bir o'zim ho'l balo qilib beraman hovlida. Xo'p bo'ladi, adasi. Ha, bora qol.